assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar, bugun juma, 1398-yil dalv oyining 18-chisi. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoqiyor, Bek TV yoyillaridan. Shubirg'on shahrida bir nafar notanish odamlar tomonidan choqlanib o'ldirilgan. Ushbu ularning amniyatiy maqomlariga ko'ra, bu shahrning asli yashovchilaridan bo'lgan Niyoz Muhammad mazkur shahrning 4-chi nohiyasida choqlanib o'ldirilgan. Bu voqea sababi hozirgacha belli bo'lmagan. Ayni holda 45 yoshda yetgan boshqa bir erkak nodorlik bois o'z joniga qiygan. Balx viloyatida yuz bergan ikki alohida voqeada 12 talib halok bo'lgan. Mamlakat shamolidagi Shohin 209-chi qo'y urdu maqomlarini aytishicha, Afg'on havoyi kuchlari tomonidan mazkur viloyatning Chimtol tumanida bajarilgan havoyi hujumda bu tuman uchun Talibon guruhi tomonidan tayinlangan o'zboshimcha Volosvol Mullo Jobir boshqa 6 talib birgaligida halok bo'lgan. Boshqa tomondan bu viloyatning Sho'rtepa tumanidan jom topgan bir havoyi hujumda 5 qurolli talib halok bo'lib va 3 talib ham jarohat olgan. Talibon guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Mamlakat poytaxti Kobulda muxaddara moddalar qochoqlaridan biri maxsus polis kuchlari tomonidan o'ldirilgan. Ichki ishlar vazirligi tomonidan tarqalgan xabarnomada kelishicha, mazkur viloyatning Surubi tumanida amalga oshgan amaliyotda muxaddara moddalarning qochoqlaridan biri o'ldirilgan. Manbaga ko'ra, bu shaxsga tegishli 100 kilogram bangvor moddalari va bir naqliy vosita ham kashf bo'lib va nobud etilgan. Hozir esa tashqi xabarlar. Amerika jumhur raisi Donald Trump Arab ko'rpazdagi Al-Qoida guruhi rahbarini o'ldirdik deydi. Oq uyga ko'ra, 2015-yildan buyon bu guruh rahbarligida qaror topgan Qosim Al-Rimi Amerika tomonidan Yamandan job topgan amaliyotda o'ldirilgan. U 2000 va 2010-yilga qadar G'arbga qarshi anjom topgan qator hujumlarga mas'ul tanladi. Sano majlisdan yutuqlik bilan chiqqan Amerika jumhur raisi Donald Trump muxoriflarga qarshi turgan. Men hayotimda qator xatolar qilganman dedi. Unga ko'ra, bu davr qoniqarli bo'lmagan. Raqiblari tomonidan anjom topgan barcha amallarni fasodga ta'birlagan Trump, biz davlat ichida xato ish qilmaganmiz degan. Va Wall Street Journal'ga ko'ra, Amerika Erondan Iroqqa jo'natilayotgan tabiiy gaz va barq to'g'risidagi kechirim jarayonini davom berishi mumkin. Manbaning yozishicha, bu kechirim aynan general Qosim Sulaymoniy o'ldirilgandan keyin mamlakatlar orasidagi qarshiliklar bilan birgalikda amalga oshishi mumkin. Aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilari, bizni xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Yana o'shalarshuncha xayr. Aman qaling.